Biza topshiriqni bajarsang yutasan challenge qilamiz. Bizda mana shunday quti bor, buning ichida qanaqadir shartlar bor. Shuni bittasini tanlab hammasini bajarishimga to'g'ri keladi. Biz unda birinchi shartni bajarishimiz kerak mana. Haqqoniy bo'lish uchun men aralashtirib tashlayman. Aralashtiryapmanda shuni olaman. Bunda shart senga eng yoqadigan narsa nima? Menga eng yoqadigan narsa buni obunachilarim bilsa kerak. Obunachilarim videolarimga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishi. Mayli, bu shartni o'tkazib yuboramiz. Mana. Rekord o'rnat, o'tirib turish. Jami rekord o'zi 1100 ta bo'lgan ekan. Hozir shuni o'rnataman. Men unda boshladim. 1 2 3 98 99 100 Do'stlar, menga shu 100 ta yetadi. Men qila olmadim. Like bosinglar. Yangi shartga o'tamiz, unda ketdik. Endi mana buni qilamiz. Bitta shart tanlashim kerak. Bizda endigi shart qo'shiqda chuqur qazish. Do'stlar, mana men hozir charchab chuqurda ko'ylab oldim. Endi aralashtirib mana shuni tanlayman. Endigi shart bir stakan tuzli suv ich. Shunday charchab turganman hozir. Charchog'imni yo'q qilib tuzli suv. Do'stlar, mana men endi tuzni solaman men. Mana tuz, mana. Ko'p ketaga tuz. Mana. Uy bilan. Mana, ol yaxshilab. Ana, tuz erib ketdi, umuman qolmadi, ana. Endi ichishim kerak men hozir. Suvni o'zi o'tirib ichish kerak, endi men ko'rinmay qolaman, hozir turib ichaman. Bismillah. Voydilar. Umuman ichib olmaydigan bu suvni mana. Ko'rdilaring nima qilgan? Hozir operatorimiz kulyapti. Ular bo'lmaydi ekan bunda. Do'stlar, mana endi mana bizda endigi obunachilarga konkurs e'lon qil. Do'stlar, mana sizlarni 100 ming so'm kutmoqda. Qachonki meni 1000 ta obunachi qilishlaring bilan sizlarga 100 ming so'm beraman 3 kishiga. O'shancha hozir obuna bo'lib qo'yib like bosinglar do'stlar. Mayli, bu shart bajarildi, endi keyingi shartga o'tamiz. Do'stlar, mana eng oxirgi 7-shartni bajaraman. Shulardan qaysi biri tushsa ham. Mana 10 daqiqa oyoqni qimirlatmasdan tur. Bu eng qiyin shartimiz. Do'stlar, mana ketyapti vaqt. Mana 10 minut boshlandi. Sekundamerga qo'yib qo'ydik. Endi shunday turaman. Men uzoq vaqt davomida shu yerda operatorga yemagan hazillar qilib turganman. Do'stlar, sizlarga bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Xuddi mana shunday simsiz quloqchinlar bor. Buni siz arzonga olsangiz bo'ladi mana. Bu soatlar zaryadi bitta to'ldirib olsangiz, 16 soat to'xtatmay eshitsangiz bemalol yetadi. 16 soatdan oshmaydi ham, tushmaydi ham. 16 soat. Narxi atiga 99 ming so'm. Opisaniyadagi havola orqali o'tib sotib oling. Uyingizga bepul dastavka bilan olib borib bersa endi. Mana do'stlar, 7 minutda o'lmadim xolos hozir turib. Yiqilib berganim bu endi aktyorlik mahorati. 1dan 10gacha kommentariyada baholab ketinglar. Like bosib, obuna bo'linglar. Keyin shu aytgan narsani sotib olinglar. Hayır.